O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovini yoritish bo'yicha Respublika matbuot markazida saylov kampaniyasi ishtirok etayotgan jurnalistlar uchun amaliy seminar o'tkazildi. Tafsilotlar bilan muxbirimiz Fatima Madrahimova. Markaziy saylov komissiyasi tomonidan videokonferensiya aloqa shaklida tashkil etilgan amaliy seminarda nafaqat poytaxtimizdagi ommaviy axborot vositalari vakillari, balki hududiy telekanallarda faoliyat yurituvchi jurnalistlar ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Biz o'ylaymizki, ommaviy axborot vositalarining vakillari ham bugungi kunda saylov ishtirokchilari, saylov subyektlari sifatida aktiv qatnashadi degan fikrda mana bugungi anjumanni yig'ib, shuni asosiy maqsadimiz, konsepsiyamiz ham shu. Sizlarni aktivliklaringizni oshirish, ko'proq shu ishtirokchi sifatida o'zlaringizni to'liq haligi his qilish hissini sizlarda uyg'otish uchun bugun yig'ilganmiz. Ommaviy axborot vositalari davlat va xalq o'rtasidagi ko'prikdir. U o'z navbatida mustahkam va kuchli bo'lishi kerak, deydi O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senat raisi o'rinbosari Svetlana Artikova. U o'z so'zini davom ettirar ekan, har bir jurnalistning salohiyati undagi bilim va ko'nikma orqali belgilanishini ta'kidladi. Qonunning har bir normasi, har bir nuqta virgul siz bilan bizga, menga, sizga, sizga xizmat qiladi. Tadbirda O'zbekiston elektron ommaviy axborot vositalari milliy assotsiatsiyasi koordinatori Sevara O'rinboyeva assotsiatsiya tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi jarayonlarini yorituvchi jurnalistlarning malakasini oshirish bo'yicha mahalliy va xorijiy ekspertlar ishtirokida tashkil etilayotgan seminar, treninglar va tayyorlanishi rejalashtirilayotgan media mahsulotlar haqida ma'lumot berdi. O'zbekiston onlayn informatsion dasturida bundan tashqari saylov kundaligi maxsus dasturlari orqali o'sha axborot lavhalar, reportajlar, intervyular shaklida o'sha media mahsulotlarini tayyorlashni o'z oldiga maqsad qilgan. Amalga oshirilayotgan bu kabi ishlarni yig'ilish ishtirokchilari ijobiy baholashdi. Tadbir davomida so'zga chiqqan ma'ruzachilar saylov qonunchiligiga kiritilgan o'zgartishlar va shu kunga qadar saylovga tayyorgarlik jarayonlari haqida ma'lumot berishdi. Fatima Madrahimova, Sarvar Yusupov, O'zbekiston onlayn yoshlar informatsion dasturi uchun.